kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 47 yettinchi test gazlar aralashmasida neonning bitta molekulasiga kislorodning ikkita molekulasi to'g'ri keladi aralashmaning butenga nisbatan zichligini toping bu masalani ishlash uchun demak nisbatan zichlik so'ralyapti ya'ni gazni bitta gazga boshqa gazga nisbatan zichligini topish formulasini bilish kerak demak bu d harf bilan belgilanadi gazlarning nisbiy zichligi va bitta gazni boshqa gazga bitta gazni malyar massasini boshqa bir gazni malyar massasiga nisbati bu o'sha gazga nisbatan zichligi deyiladi masalan vodorodga nisbatan zichlik topish uchun d vodorodga nisbatan bo'lishi uchun gazni malyar massasini ikkiga bo'lish kerak vodorodni malyar massasiga bo'lish kerak ya'ni ikki gramm taqsim molga demak bu vodorodga nisbatan zichlik bo'ladi bizaga esa hozir aytyapti butaniga nisbatan zichlik deyapti demak d de, nisbatan bu s to'rt ash sakkiz bo'ladi va bunga nisbatan zichlik massani bo'lish kerak ellik oltiga bo'ladi ellik oltiga bo'lish kerak chiqqan massani bu uchun gazlar aralashmasini massa malyar massasini topib olishim kerak malяr massa bu bir mol gazni bir mol hajmini demak to'g'ri keladigan massasi bu malяr massa hisoblanadi gazlar aralashmasini bir molini massasini hisoblasam agar bu molyar massa hisoblanadi ho'p neonni bitta molekulasiga kislorodni ikkita molekulasi to'g'ri keladi bu degani neonni bir moliga kislorodni ikki moli to'g'ri keladi degani ikkalasini yig'indisi uch mol bo'ladi demak ikki mol kislorodni massasi oltmish to'rt gram a, bir mol neonni massasi esa yigirma gramm ikkalasini qo'shadigan bo'lsam uch molni massasi sakson to'rt gramm chiqadi endi uch molli massasi sakson to'rt gramm bo'lsa agar sakson to'rt gram bo'lsa uch molli massasi bir molni massasini topish uchun uchga bo'laman buni yigirma e, sakkiz chiqadi yigirma e, sakkiz gramm taqsim mol bu malyar massa gazlar aralashmasiniki neon va kislorod gazlar aralashmasini malar massasi yigirma e, sakkiz chiqdi endi dbuga nisbatan topish uchun demak yigirma sakkiz malar massani ellik oltiga bo'lishim kerak va yigirma sakkiz ellik 2 ikki marta kichkinaligi uchun 1 taqsim ikki chiqadi yoki 0.5. 1 bir taqsim ikki degan javob bor shuni belgilaymiz d javobni